Ergashev Elyor degan birodarimiz. Abror aka, ba'zi do'stlarimiz hazil qilib xristianlarning dini, ya'ni qo'lini ikki ko'kragiga peshonasiga tekkizib ko'p hazil qilishadi. Shu gunohmi debdilar? Bu gunoh emas, bu shirk bu. Bunga o'xshagan narsalar na'udhu billah ehtiyot bo'lish kerak. Sal qattiqroq gapirish kerak ba'zi odamlarga ham, buni ulamolarga ham, imomlarimizga ham yetkazish kerak. Nikohiga fasx ham tushib qolish ehtimoli bor. Agar bunga e'tiqod qilsa, qilgan haji botil bo'ladi. Qaytadan haj qilish kerak bo'ladi. Xavfli narsa, xatarli narsa. Qanaqasiga u Xudo uchta degan narsani hazillashib bo'ladi? Qanaqasiga? Imon hazilmidiki? Alloh taolo Innahu laqawlun fasl va ma huwa bil hazl degan. Bu Qur'on keskin, ajratuvchi, fasl qiluvchi oyatlardan iborat. U hazilmas u. Din hazilmas, iymon hazilmas. Allohning shiorlari hazil qilib bo'lmaydigan narsalar. Qanaqasiga din, iymon, e'tiqod mavzusida hazillashadi? Joiz emas. Odamlarni kuldirish uchun, ozgina o'ziga odamlarning e'tiborini tortish uchun bunday ishlarni qilishlik xatarli, oqibatidan yaxshi narsalar kelib chiqmaydi. Ogohlantirish kerak, ehtiyot bo'lish kerak ular. Bunaqa narsalardan umuman mutlaq qaytish kerak. Xuddi borib, Xitoyga borib, butga sajda qilgan bilan bir xilda, hazillashib sajda qildim deganingiz bilan qanaqasiga hazil bo'ladi u? Dindan chiqadi odam.